ana nima bir kiritilgan bo'lishi kerak. Dislokatsiyaga shuni kiritilgan bo'lishi kerak. Dislokatsiyaga familiya kiritilmaydi deb hukumat aytadi. Shart bo'lsa, yo'q deb yozib ketasiz bayonnomaning orqasiga, tushundingizmi? Hujjatlar. Telefoningizni nimaga ushlatdingiz? Nima uchun bosh tortyapsiz? Ta'dim bu 975 sonli qavlda chotga yozib qo'yibdi. Nima deb yozib qo'yibdi? 975 da nima deb yozdi? Birinchidan sinovga olib kelib bersin deyapti. Majburiyatingizni oxirigacha bajaring. Siz haydovchilik majburiyatingiz bajaring. Siz gaylik majburiyatingizni oxirigacha bajaring. Qayga berish kerak? Qayga yozilgan berish kerak deb. Aka berish kerak deb. Uvering gapiryapsiz. Qayga yozilgan berish kerak. Qayerga yozilgan bermash kerak. Biz dokazatelstvo amı? Manakay çorakada kamera turibdi ha, tepadan turibdi. Olib kelasiz. Bekat deb protokol oldi. Protokol mana bu. Yozdi. Boshlang hammasini ber. Hujjatlaringiz ta'dim qilib. Yozishni boshlang aka, hammasini ber. Hujjatingiz ta'dim qilasiz, boshlaymiz ko'rib. Aka, mana bu yerga ko'rsatadigan qilib qo'yaman, yozasiz. Kechirib qo'yasiz da, kechirib qo'yasiz. Qonunga ta'dim qilasiz hujjatingizni. Aka. Yozing protokol. Uni aka kecha kirgan ekin. Protokol yozing aka, noqonuniy ish qilyapsiz. Protokol yozing. Qani hujjatlaringiz? Yozing, boshini mana nomerimni yozing. Siz bugungi chisloni yozib, boshini boshlayman, sizga hujjatni beraman. Siz haydovchilik guvohnomangizni, ogoh taloningizni, texnik pasportingizni, sug'urta polisingizni YPQ xodimining qo'liga taqdim qiling, hurmatli haydovchi. Qaysi qonunda yozilgan narsani aytyapsiz? Haydovchilik majburiyatingizni bajarib qo'ying. Xo'p, qaysi qonunda yozilgan narsani so'rayapsiz mana? Hurmatli haydovchi, haydovchilik majburiyatingizni bajaring. Qaysi qonunda yozilgan shu narsa? Qonunni boshqa joyga borib talab qiling. Qonun siz menga tushuntirib ber, tushundingizmi? Men sizga tushuntirib berdim aka. Men sizga 50 marta riskiga ham chiqdingiz navbatchilik qismiga. Aka, men hali obul sizlarning nachaliklaringizga chiqqanim yo'q. Men prosta bu bilan maslahat uchun chiqdim. Maslahat chiqavering aka. Men sizni maslahat noqonuniy xatti-harakat bo'lib, hali ishonch telefoniga chiqqanim yo'q. Chiqavering aka, men qo'rqmayman. Ishonch telefonga boshqa qilishdan qo'rqmayman. Xo'p, siz to'liq menga taqdim qilasiz. Men menda asos bor. Kamerada sizga chiqarib, disk qilib olib bor. Qaysi qonunda ilova qilib topshiraman? Qaysi qonunda yozilgan? Qarang. Qaysi qonunda yozilgan men hujjatlarimni qo'lingizga taqdim qilishim kerak. Qonunda qo'lingizga 1000 minni taqdim qilmasin deb. 975-chi qaror. Taqdim qilsin deb yozilgan. Yaxshilab o'qing. Taqdim qilinsin. Bunda asos turibdi. Taqdim qilinsin deb yozilgan. Qo'liga berishdi. Qayga berasiz? Qayga yozgan? Qo'limga berasiz. Tushundingizmi? Qayga yozgan? Qo'limga taqdim qilasiz. Yo'q, siz menga aytib bering, qayga yozgan? Yozsin, gap yo'q, beraman. Biroz boshqa narsa deb ham yozib tashlaydi. Yozsinlar, gap yo'q. Agar haq bo'lsa yozsin. Bu narsani sudga ham beraman. Sudga ham boraman. Endi mana shu uchun men sudga ham qatnayman. Yozing protokolni, yozing. Hujjatlar taqdim. Hop, boshlang, men beraman. Boshlamayman, siz hujjatingizni. Siyomkangiz ketyapti-ku. Hujjatingizni ko'rib boshlamayman. Ko'rdingiz hujjatingizni. Yo'q narsaga boshlamayman, siz hujjat qo'limga. Boshqatdan ko'rsat. Bitta-bitta ushlab qo'yni ushlab tur. Hujjatlar. Qo'l qo'yni ushlab tur. Boshqatdan ko'rsat. Sana yozing, oling protokolni. Protokolni oling aka. Siz aka menga buyruq bermang. Buyruq emas aka, men ishonmayman sizga. Tushundingizmi? Ishonmayman sizga. Bering men qo'limni. Siz boshlang protokolni, gap yo'q. Hujjatingizni bering qo'limga. Hozir hujjatni beraman, siz boshqa narsa boshlaysiz. Boshqa narsa boshlaymi? Ha, boshqa narsani birinchi naqa boshlaysiz. Qanaqa boshqa narsa? Men bilmayman, siz kallak. Sizning xayolingizda nima bor ekanini men bilmayman. Mana narsa qilganmisiz, sayr. Dokazat qilib berishlari kerakmi? Yo'q. Yo'qing aka. Yozing, mana ko'rsatib qo'yaman. Yo'q aka, qo'limga taqdim qiling hujjatlaringizni. Qo'limga taqdim qiling. Aka, bularga ishonmayman aka, ishonmayman. Men ham ishonmayman, hurmatli haydovchi. Xo'p, men ishonarsiz nima qilyapman? Men ham ishonmayman. Men ishonarsiz nima qilyapman? Gap yo'q mana. Oling protokolni, oling aka, mana yozing. Aka, qo'limga bering hujjatlarni. Yozing protokolni, beraman. Protokolni boshlang, men beraman. Hujjatlarni qo'limga taqdim qiling, hurmatli haydovchi. Bering hujjatlaringizni. Qo'limga taqdim qiling. Protokolni boshlang aka. Hujjat taqdim qilasiz. Taqdim qilyapman. Taqdim qilmayapsiz. Protokolni boshlang. Qo'lingizda turibdi. Siz hujjat taqdim qiling. Protokolni boshlang. Siz hujjatni qo'limga taqdim qiling. Aka, protokolni boshlang, taqdim qilaman. Hujjatni qo'limga taqdim qiling. Protokol yozmasangiz hujjat beraymi? Tushunmadim. Protokol yozmasangiz hujjat beraymi? Birinchi hujjatlaringizni olaman.
keyin protokol yozaman, tushundingizmi? Siz protokol yozmoqchimisiz? Yozmoqchiman. Yozing. Siz hujjat bering. Boshini protokolingizni ko'rayman. Bo'ldi ke, hujjat qadim. Protokolingizni ko'rayman. Davay, tez. Men protokolingizni ko'ray deb. Davay, ort. Tezroq. 18. Ort, tushundingmi seni? Ort yo'q otim. Protokolni ko'rsating menga. Qani protokolingiz? 50, 200. Protokolingiz qani aka? Mana protokol, mana protokol. Boshlang. Ko'ryapsizmi? Hozir boshqa siz boshqa yozib qo'yibsiz, boshqa yozib qo'yganman. O'zim. Yozing. Qo'limga taqdim. Nimani taqdim? Nimani taqdim? Hujjat haydovchilik guvohnomasi, ogoh to'lovni, texnik pasport. Yozing. Buni yozing, keyin buni beraman. Beravering. Aka, yozing buni, buni berasiz, buni beraman. Bering aka. Aloqa beryapman-ku. Mana yozyapsiz, mana yozing, buni yozing, buni beraman. Uni olib, buni beraman. Zafar aka, eshitaman. Haydovchilik guvohnomamni oldingiz, ha? Mana texnik pasport. Texnik pasport. Mana ishonch talon. Bu ogoh talon. Ogohlan, ogoh talon. Sug'urta polis. Sug'urta polisni dalilini ko'rdingiz-ku? Javob beryapman-ku aloqada deb. Mana sug'urta polis. Aloqada, Sherdor. 257-228. Asqar aka, aytang, javob beryapti deng. Sherdor, 228 javob beryapti-ku. Toshkentdamiz aka. Samarqanddamiz aka, Samarqanddan. Shedan, shedan. Turkman shedan. Yo'nalishda zanjir bazasi kelmadi. Shahar bosqichdan. Taqvo solaradan ki. Hujjatni bermasang, mana shu evakuatorda ortib ketaman mashinangni deb, mana evakuatorchik. Mana gay xodima. Mashinangni ortib ketaman majburlab 194-chi moddani qo'llab deb, majburiy hujjatimni olib yozyaptilar. Lekin dokazatelstva yo'q. Qonunda 2975-chi sonli qarorda yozgandek isbot yo'q. Ko'rsatib berish yo'q. 294-chi modda bilan tanishtirmasdan protokol rasmiylashtiryaptilar. Qanaqa odam? Qonunni o'zining qonunini bilmaydigan odammi? Aka? O'zining haq-huquqini bilmaydigan odam ko'p edimi? Yo'q, haq-huquqini biladigan odam yo'qmi deb? Bilsa-da nima qilish kerak edi odam? Qanaqa qilish kerak ekan? Bizda tutibdi-ku. Dokazatelstva qani? Dokazatelstva. 10 ta kamera tutibdi. Akas qonunni bilmayotganingiz uzr lekin. Siz qonunni bilmayotganingiz. Nima deb yozdingiz? Syomka qilyapsiz. Nima qilib? Ishitganingiz. Aka, bu gaplar uchun javob berish kerak. Boshidan bitta o'qib olay. Men nima syomka qilyapsiz? Agar siz YouTube'ga chiqib, siz haqingizda bironta noto'g'ri ma'lumot yoki bir sizga qaratilgan g'arazli bir gap bo'lsa, o'shanda sudga berishingiz mumkin. Sinemat qilib olay, ma'lum. Nimaga qo'l qo'yishim kerak? Ma'muriy. 294 bilan tanishganim yo'q. Mana o'qib ko'ring, dalillar. 294 bilan tanishtirmadingiz. Dalillaringiz to'g'ri kiritilganmi? Yo'q, qarang, siz menga O'zbekiston Respublikasi MJTning 291-chi sonli kun. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Qarang, 294-chi moddasida belgilangan huquq va burchlarim tushuntirildi. Tushuntirildi. Qilgan qoida buzarligingiz, huquqlaringiz. Bezdokazatelstvo. Bezdokazatelstvo. Bezdokazatelstvo, kamera turibdi. Sani 294 bizda sizda haqingiz. Agar tushunmasangiz, tarjimon yollashingiz mumkin. Tarjimon. Aka, bilaman, hammasini bilaman. Qilgansiz. Mana ko'ryapsizlarmi mana? Ofitser bilan qanaqa bir chiroyli muomala qilinadi-da haydovchi. Serjant, sik sostav bilan chiroyli muomala hech qachon bo'lmagan.
aka chiroyli muomala. Muomalani o'rganinglar aka. Siz hujjat taqdim qilmadingiz. Men nima qo'l qo'yishim kerakmi? Qo'l qo'yasiz. Tanishdim deb, ha? Yo'q, qo'l qo'yasizmi, bosh tortasiz? Yo'q, men qo'l qo'yaman, tanishmadim deb qo'l qo'yaman. Yo'q, orqasiga yozasiz-da. Ne saqlasin? Orqasiga yozasiz. 294 bilan tanishtirgani yo'q u meni aka. Qani aka, dak qilgan narsalarimni qoida buzarligimni dokazat qilasizmi? Qani? Dokazatsiz, men kamera bor, yuring ko'rsataman desam bor. Aka, haydovchi qaysi holatda mashinadan tushish kerak? Ya, siz aka, siz menga sizga men aytib bering. 6 ta holat bor. 6 ta holat bor, siz meni to'xtatishga haqingiz bor. 4 ta holat bor, men mashinadan tushishimga. Men qilgan narsalarimni ko'rish uchun mashinadan tushishim shart emas. Men olib ko'rsatishim kerak. Sizniki shart aka. Men olib ko'rsatishim. Men talab shart emasman sizga, tushundingizmi? Tanishtirilmadim akami? Hay, tanishtirildim deyapti-ku siz. Qani, mana siyomkasi bor aka, siyomkasi bor. Ha, bizda ham bor aka. Aka, sizda haqqingiz yo'q siyomka qilish. Sizda ham haqqingiz yo'q. Qachonki davlat tomonidan berilgan sertifikatga ega sertifikat amal qilish muddati tugamagan video kameraga mana siyomka qilishga haqqi bor, o'zining shaxsiy telefoniga emas. Ya, qo'l qo'yishdan bosh tortyapsizmi? Men qo'l qo'yishdan nima uchun tanishmagan narsamga tanishdim deb bo'ynimga olib qo'l qo'yishim kerak. Qo'l qo'yasizmi, bosh tortasiz? Nima yozilgan 294 Siz ma'muriy bayonnoma 294-modda bilan meni tanishtirmadingiz aka.